qadahning tirik chatini shonli. Go'zal bir yigit, sevgi bilan yonli. Bu qo'ysang o'ylaganday faqat dastak emas. Bu sevgilisining bo'yniga qo'ygan qo'yma. Qadah sening qo'lingda turgan bir vaqt. U ham hayotda guldek yigit edi haqiqat. Hayotni sevib, sevgini to'lib ichgan. Lekin vaqt uni olib ketdi, orzulari bitgan. Bugun esa qo'lingda bir bo'lak qudrosh. Kelajakda sen ham bo'lasan bu kabi sirli-tinch. Bu qadah xotira vaqtga qarshi kuch yo'q. Barchamiz bir kun bo'lamiz, xuddi uning cho'g'i yo'q. O'ylama, abadiylik senga atab berilgan. Qadah eslatadi vaqt kechib ketgan. Senga bo'lganlar bo'lgan hukmron yigit kuch va baxt endi u kambag'alning qo'lida oddiy bir vazifa otimi shoh edi lekin baxtimga tegdi hayot o'sha qo'lingda turgan bu piyola oddiy emas bu go'zal ayolning yuzidir lekin endi esmas vaqt esa hech kimga ayamaydi o'z qoidasi bor bu go'zallik ham vaqtga yutildi endi unda yo'q sen o'ylaysanmi har doim sen bo'lasan ustun lekin vaqt kechadi bu qadah eslatadi yana sening kun bu qadah eslatadi yana sening kun bu qadah eslatadi yana sening kun senga bo'lganman sen menga bo'lasan uni eshityapsanman u sevgi bilan so'zlaydi meni toshga urib g'alaba deb o'ylaysan lekin o'zing ham men bo'lgan joyda qolasan bu kecha uzoq men ko'p ichdim sharob qadah qo'limda shivirladi mening qismatim ozob so'zlari esa shamol singari kirib ketdi ongimga hayot ham o'tadi shunchaki bir qisqa tovush hamda qadahni toshga urdim bor kuchim bilan u sindi hayotdek qirildi kechdim men u yana shivirladi xuddi tirikdek sen ham o'lasan bir kun bu hayotning qoidasi kek sen o'ylaysanmi hayot abadiy sen uchun lekin vaqt seni ham olib ketadi bir kunda afsusda gul xuddi bu qadah singari sen ham sindirasan hech kim bilmaydi qanday sen yashagan nima bo'lasan hayotning darsi bu vaqtga qarshi kuch yo'q donolik bilan yashayin qalbingda qolgan yorug'lik senga bo'lganman yotda tut hayotdek so'tadi shamoldek va har kim bu o'yinda oxirida bo'ladi yutqazib